Biyolaboratoriyalar mana sonunu biz viloyatimizda 17 dona edi 2 yil burun. Mana hozir biyolabor 21 yil boshiga hozir 42 ta bo'ldi. Mana bu Farg'ona viloyatida mana bu yil bo'lsa yana 50 ta atrofida yetkaziladi-da. Ko'proq shu paxtani, g'allani zararkunandalarga qarshi ishlashda shu biolaboratoriyalardan, biousuldan foydalanamiz. Mana biz g'o'zani mavsum davomida har qanday ekinni sug'oramiz. Sug'orilgandan keyin kimyoviy ishlovchi o'tkazish uchun albatta unga texnika kirish kerak. Yer yetilmaydigan bo'lsa texnika kiritib bo'lmaydi. Ha, texnika kiritishgandan ham yana undan tashqari u yerni masalan strukturasi buziladi, yer zichlashadi, ekinga noqulay sharoit bo'ladi. Biologik usulni qo'llaganda hech qanday u yerga, tuproqqa masalan uni yetilishi yoki bo'lmasa agrotexnik tadbirlarni o'tkazish, odamlarni ishlash uchun haligi kimyoviy usul keltirib chiqaradigan noqulayliklar bo'lmaydi. Biolaboratoriyamiz 10 ming gektarga xizmat ko'rsatadi. Bu xizmat ko'rsatish ichida tumanimiz fermer xo'jaliklarini paxta g'alla maydonlariga, bog'dorchilik fermerlariga, sabzavot fermerlariga, issiqxonalarga hamda aholi tomorqasiga xizmat ko'rsatamiz. Biolaboratoriyam keng tarmoqli bo'lib, agro xizmat, agro markaz tashkil etganman. Agro markazga tumanimiz Agrobankdan imtiyozli 14% kreditdan olganman. Mevali bog'larda qalqondorlar juda ko'p zarar keltiradi. Ular maxsus qalqonni ichida ko'payadi-da, chiqib oziqalanda o'sha daraxtni shoxini, mevalarini so'radi-da, so'ruvchi hisoblanadi-da, u uni oxir-oqibat qurishiga olib keladi yoki rivojdan qoldirib yuboradi. Bularga qarshi ham ko'p odam o'ylaydiki, qanday u qalqondor deymiz, qalqonni ichida turgan bo'lsa, unga kimyo vosita yoki biometod qanday ta'sir qiladi? Biometod oladimi u nima bilan deyiladi. Lekin biologik usulda biz bunga oltin ko'zli lichinkalarni qo'llaydigan bo'lsak, o'sha qalqonni ichidan qalqondorni daydi lichinkalar deymiz, oziqlangani chiqadi-da, ularni masalan bemalol oltin ko'zli lichinkasi yeydi. Oddiygina aytadigan bo'lsa, uyda gullarimizda mana shira ko'payib ketadi. Ha, bu shiraga ham oltin ko'zli lichinkasini qo'ysak, bemalol shirani, o'rgimchikkanani bemalol tripslar deymiz, bularni oltin ko'zli lichinkasi bemalol yeb yo'q qiladi.